Ummatga diniy aqida ilmi kerak. Aks holda ayollarimiz sumala kavlab qizlariga er so'rayveradi. Erkaklarimiz esa yangi yilni kutib, qo'lida aroq bilan sog'liq so'rayveradi. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanali kuzatuvchilari hamda aziz vatandoshlar. Men Zamon Mug'dun, yaqinda YouTube kanalida o'zgacha yo'nalishda ish boshladim. Kanalim asosan she'rlarga, o'zim yozgan she'rlarimga bag'ishlanadi. Demak, kanal manzili video ostida qoldiramiz. Agar kanalim yoqsa, obuna bo'lishlaringizni so'rayman. Hammalaringizga hamma biladi. Odam zodi borki, uyqusiz uzoq vaqt yura olmaydi. Uyqu yordamida miya va boshqa tana a'zolari dam oladi. Agar uyqusi kelmagan taqdirda ham uyqu o'zining qomiga baribir tortib ketadi. Bashar shunda ham uxlamasa 2 haftadan so'ng albatta o'lim topadi. Negaki bu zo'riqishni yurak hamda bosh miya ko'tara olmaydi. Shunga qaramasdan amerikalik Red ismli bolaki butun dunyoni hayratda qoldirdi. Chunki u tug'ilgandan beri uxlagani yo'q. U 2006-yilda Shannon va David Lemberlar oilasida dunyoga kelgan. Juda harakatchan bola. Lekin uyqu paytayotganda ham o'shanday faolligicha qolaveradi, uxlamaydi. Uyqusi ham kelmaydi. Dunyoning manaman degan doktorlari Redni tekshiruvdan o'tkazishdi, ammo bosh qashdan nariga o'ta olishmadi. Faqat buni kasallikka qo'yib, xastalikni Arnold Chiara deb nomlay olishdi, xolos. Ajablanarlisi, Redning uyqusizligi organizmga salbiy ta'sir qilgani ham yo'q. Dahshatlisi, ajal odam 5 kun, eng uzog'i 2 hafta uxlamaydigan bo'lsa, o'lim topadi. Ammo Red unaqangi haftalarni nechtasini o'tkazib yubordi. Hali xonus uyqusizlik davom etmoqda. Assalomu alaykum, deb videorolikimizni boshlaymiz. Bugun sizlarga dunyodagi uxlamaydigan qabila haqida ma'lumot berib o'taman. Amazonkaning yovvoyi tabiatida kichik Priyaha qabilasi mavjud bo'lib, ularning a'zolari 400 kishini tashkil qiladi. Uning odamlari hech qachon uxlamadilar. Na kattalar, na bolalar. Ular bir qator qiziqarli xususiyatlari va o'zlarining uyqu falsafalari bilan ajralib turadi. Darhaqiqat, albatta ular 20-30 daqiqa davomida mizg'ib olishadi. Qolgan vaqt esa ular muloqot qilishadi, ishlaydi, olovda raqsga tushadi va bolalarni tarbiyalashadi. Uxlamoqchi bo'lganlar uchun odatiy ibora xayrli tun o'rniga ular shunday deyishadi. Uxlashga hojat yo'q. Ilonlar hamma joyda bor. Priyaxaliklar uyquni zararli deb hisoblashadi. Birinchidan, priyaxaliklar fikricha uyqu odamni zaiflashtiradi. Ikkinchidan esa, u yerda ilonlar ko'p bo'lganligi uchun uxlashning ham umuman iloji yo'q. Bundan tashqari, priyaxaliklar orzularini haqiqiy hayotning bir qismi sifatida qabul qilishlari va qisqa muddatli tushlardagi barcha voqealarni ro'y berganidek gapirishlari juda ham qiziq. Qisqa muddatli uyqulari kecha va kunduzga bog'liq emasligi sababli qabila odamlari vaqtni farqlamaydilar. Ularning tilida bugun, ertaga, o'tmish, kelajak tushunchalari umuman mavjud emas. Ular bir kun yashaydilar, ertaga nima bo'lishini o'ylashni bilmaydilar. Ehtimol, o'tmish ularga hukmronlik qilmagani va kelajakdan qo'rqmasliklari sababli hech qachon uxlamaydigan odamlar xushchaqchaq bo'lishadi.